Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bu sotiladigan xonadonimiz Mirobod tumani Qizilarvat ko'chasi 2-tupik 6-uy. Oriyentir Azarbajanskiy Center Transportni Institut. 3 sotok hovli. Bu hovlini ko'chadagi gulxonasi Galbogil archala mahalla tupik yangi asfalt bo'lgan. 500 metr ichkarida Azarbajanskiy Centerdan. Mahallada bozorcha bor, detskiy plashatka bor, makro korzinka, maktab, bog'cha bor. 1 km atrofida. Bu xonadonimiz ko'rinishi. Sizlarga muhim bir xabar yetkazmoqchimiz. Ya'ni agarda siz o'z uyingizni yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating va biz atigi ushbu summa evaziga 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5ta YouTube kanalimizga joylaymiz. Nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida sizning ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali savdo qiling. Yo'q, naves. Bu tapchan chiqib ketadi. Ikkita mashina sig'adi. U kachelli qoladi. Selbiz atırlarımız bor, yaxshidan qo'yilgan. Ikkita mevali daraxtimiz bor mana. Bu yozgi shiponimiz. Bu kire veriş, darvoza xona. Tepadagilar tunkafon emas, alkafon. Ukrainskiy granitlar sokildi. Travertinlar 3D. O'zimiz oilaviy yashaganmiz bu xonadonda 3 yil. Ishonchli xonadon. Chiroyli mustahkam qilib qurilgan. Konditsioner bor. 24 tali. Yo'q. Tashqariga. Tualet. Yo'q, polni har bir xonada istadigan katonli sistemamiz shu yoqda tashqarida. Qani endi xonadonni ichiga kiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bu tualet, bunisi dush. Yo'q, hol mana kiraverish. Yo'q, roditelskiy spalni, yo'q detskiy spalni. Yo'q, mini zal, yo'q kuxna. Qani zaldan boshlaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana zal. Bu televizorlar qoladi. Yo'q, deraza. Yo'q, kuxnamiz. Tashqariga qaragan derazasi bor. Har bitta xonani atelni kulchatiri, elektrskiy sistemasi. Kirmoshna, gaz, xolodilnik qoladi. Tagi podvol. Xolodilnik komnata. Endi yo'q, dush. Bu yoqda zinani tagida mini kladovka bor. Yo'q, ikkinchi etajga chiqib ketaverish. Mana. Bu yoq sanusil tualet. Bu xonamiz mana detskiy. Ikkita bolaga moslashtirilgan, tashqariga qaragan mana katta derazasi bor. Barcha pardalar,
gilamlar, mebel, texnikalar qoladi. Shkaflari. Endi spalniyaga kiramiz. Bu roditelskiy spalniyamiz. Spalniyani ko'rinishi bu. Bu yerda derazasi bor. Domofon bor. Hovlida kamera bor tashqarida. I hovliga qaragan. Kameramiz va ko'chada bor bitta kamera. Ikkinchi etajga chiqamiz qani. Bismillah. Ikkinchi etaj chiqaverish bitta katta hol. Mana 24 talik konditsioner, televizor qoladi, sport trenajyorlarni olib chiqamiz. Mebel, glam pardalar qoladi. Xo'p, bunisi. Bu ham detskini, pastdagi detskini usti. Biz ofis qilib qo'yganmiz mana. Xona chiqib ketadi. Glam pardalari qoladi. Xohlasangiz, buni spalni qilsangiz bo'ladi. Bu yerda yana bitta spalni. Dush tualeti ichida. Roditelskiy spalni. Bu yerda derazasi. Bu yerda dush tualetlari ichida. Endi esa bu yoqda bitta katta 30 kishi o'tiradigan katta zalimiz bor. Zalda ikkita deraza, bu yoqda bor bitta deraza, bu yoq hovliga qaragani bor. Zalimiz ko'rinishi. Bu mebellar hammasi qoladi. Glam pardalar qoladi. Adosga ketadi. Qolamiz. Telefon nomer 93-386-3303. 93-386-3303. Narxi 190 000 so'rayapmiz. Telefon qilinglar, gaplashamiz. Sog' salomat bo'linglar.